Do'stlar, bugun sizlar bilan Minecraft o'ynaymiz. Qani o'zi ketdi. Do'stlar, biz Minecraft o'ynayapmiz hozir. Так, soat hozir 8:58. Hozir Minecraft o'ynaymiz, do'stlar. Oldingi videomizda do'stim Norum bilan o'ynadik Minecraft. Oldingi Norum qilib qo'ydi. Becharaman deyman. O'shanga kirsa bo'ladi, lekin man sizlarga hozir noldan boshlab server qilib beraman sizlarga. O'zimcha qilib. Kelishdingmi, do'stlar? Bizda birga bo'lishga juda oz qoldi. Ochganim YouTube 3 oy bo'ldi taxminan. Sizlar qo'llab-quvvatlasa degan umiddaman. Hozir man sizlarga masalamiz hozir просто temirdan full set aslaha qilish. Undan keyingi qismlarda hozir bu birinchi qism. Ikkinchi qismda maqsad olmosdan katta uy qurish, undan keyin endi o'tga ajdarni o'ldirish, aslaha qilish, hamma narsa qilamiz. Xo'p, sizlar bilan o'zichalik yangi boshda ko'rdinglar, hamma ko'ribdi. Tasvirni hozir paydo qilish boshlaymiz. Ketdik. Bu kanal, YouTube kanalimni qo'yaman, do'stlar, shuning uchun chot-chot o'ynashimiz kerak. Ya o'zi full qilishga ko'p vaqtim ketadi. O'zi mani hozir 10 minut vaqtim bor. 10 minut sizlarga o'ynab ko'rsataman, qay. Keyin qo'yganni keyinroq o'ynab ko'rsataman. Xo'pmi? Kelishdingmi, do'stlar? Ketdim hozir. Hozir gapirmay, tomog'im bo'g'iladi o'zi. O'zi har doim aytib bo'lganim tomoqlarim bo'g'ilib keladi. Shuning uchun chotgan. Boyagida shu videomga taxminan 20 ta layk chiqsanglar, hay. Mayli. 20 ta layk chiqsanglar, keyin o'zim sizlarga boshqa epizodni ko'rsataman, epizodni. Shu bo'lamiz, do'stlar. Layklarni bosamiz. Hozir 16 bir staga kiramiz. Daraxt ham tushishi kerak, lekin daraxt ham kerak bizga. Daraxt kerak bizga. Bugun chot-chot o'ynashga harakat qilamiz. Lekin men Minecraft o'ynayotganimga taxminan 1 yil bo'ldi. 1 yilgacha o'shanim 2 oydan beri Minecraft o'ynayapman endi. 2 oy 3 kun bo'yicha Minecraftni o'ynayapman. Ko'rishayman, do'stlar. Men tug'ilgan kunimgacha 2 qilamiz. 3 qilamiz. Sizlarga ishonaman, do'stlar. Obunachilar, sizlarga ishonaman. 2 qilamiz. Mening tug'ilgan kunim 22-mart. Hali unga hey. 4 oy bunga hali 4 oy. 4 oy ichida layklarni bosasiz, sizlarga ishonaman desa. Ketdi. Ishonaman, layklarni bosinglar, do'stlar. Kim ko'p layk shu videomda kim ko'p kommentariyada deyosizlar, поддержка qilinglar, man yana поддержка qilib ko'p epizodlar chiqarishni bo'lsanglar. Kelishdikmi? Bo'lib ketdi. Hozir do'stlar, 10 minut vaqtim bor, chaqirib qolishgan ular. Ish qilishim kerak hali. Hali choy ichgani yo'q. Men o'zim choy ichmayapman. U choy ichyapti. Choy ichib bo'ldi уже. Men video qo'yishim kerak, choy ichmasdan o'tiribman. Agar do'stlar 1 yil ichida 100 ga qilsanglar, 1 yil ichida 100 ga qilsanglar, 1 yil deb, yarim yil ichida 100 ga qilsanglar, o'zim ko'rsam sizlarga. Kelishdikmi? Kelishdik. Yuzim ko'rsam. Kelishdikmi? Ko'rib oldim. Вообще taray. Вообще zarur vaqtim. Shuning uchun aslahalar yasab, вообще aslaha ko'p yasab, вообще yasab. Ular. Hay, borib video qo'yaman. Hay, dedi, bo'ldi. Do'stlar, shu yerda epizodimiz tugaydi. Meni vaqtim вообще tarangda, sizlar tushuninglar, iltimos. O'sha qo'yamiz, o'sha yerda yashaymiz. Iltimos, o'sha yerga ketsam bo'ladi, kelishdingmi? Ketdi, videomiz tugadi.